ozodalik poklik yashab turgan joyimizni toza saqlash azaliy qadriyatlarimizdandir poklik bor joyda baraka bo'ladi assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar mahalla telekanalining qadrdon muxlislari efirda minbar tok shousi azizlar bugungi dasturimizda demak yana bir muhim bo'lgan mavzuga murojaat qilyapmiz sizlarga e'lon qilaman ozodalik ostonadan boshlanadi har birimiz yo'llarda harakat qilamiz ko'p qavatli binolarni oldidan o'tamiz va mana shunday holatlarda chiqindi uyumlari demak to'plangan holatlarga ko'zimiz tushadi kimdir bunday holatda albatta mana shunday jarayonlarga e'tiborli bo'lib o'zida mas'uliyat bilan chiqindilarni bartaraf etishga o'z hissasini qo'shadi kimdir esa befarqlik bilan o'tib ketadi albatta besh qo'l barobar emas lekin bir narsani unutmasligimiz kerak ozodalik bor joyda albatta salomatlik ham bo'ladi demak bugun muhim bo'lgan mana shu mavzu atrofida demak suhbatlashar ekanmiz studiyamiz ishtirokchilari mutaxassislarimiz albatta bugun mavzu doirasida o'zingizni tavsiyalaringiz takliflaringizni berasiz degan umiddamiz dastavval men oliy majlis qonunchilik palatasi deputati mahfirat opa sizga murojaat qilmoqchiman umuman bu mavzuga biz qayta qayta murojaat qilganmiz ko'p va xo'p gapirganmiz lekin ehtiyoj tug'ildiki sezildiki biz yana qayta murojaat qilyapmiz umuman aholi o'rtasida ekologik madaniyatni yuksaltirish uchun yana nimalar qilishimiz kerak marhamat avvalambor mana shu ekologik madaniyatni o'ylaymanki biz oiladan boshlashimiz kerak chunki oilada ota ona bolani tilini chiqishidan o'sha yurishini shakllanishidan nazorat qiladimi o'rgatadimi demak shu barobarida tozalikka ham o'rgatishimiz kerak deb o'ylayman bundan tashqari o'sha xonadondan uh, boshlangandan keyin albatta bolalarimizni biza bog'chaga beramiz mana shu maktabgacha ta'lim muassasalarida ham bolalarimizni tozalikka o'rgatish o'sha ekologik madaniyatni bolalikdan o'rganishimiz kerak deb dip, o'ylayman deputatlikgacha bo'lgan jarayonda ham judayam ko'p chet davlatlarda bo'lganman kasbimdan kelib chiqqan holatda ana o'sha jarayonda har doim insonlarni o'sha yashash tarzi o'sha shaharni tozaligi qay tarzda saqlanayotganligini kuzatganman shunchaki o'zimdagi qiziqishlar bilan aynan qaysi davlatlardagi mana shu unday holatlarni bizga namuna sifatida ko'rsata olasiz endi bu sir emas hammaga ham mana yevropa davlatlarini barchasida bizga mana yaqinroq bo'lgan turkiya davlatini ham misol qilib aytishimiz mumkin endi bo'lgan davlatlarim mana shu davlatlarni har birida borilganda man aholini ichida ham yashaganman aholini bilan xonadonida ham yashaganman o'sha har bir xonadonda o'sha tozalikka e'tibor berishni kuzatganmiz bundan tashqari mana shu bizni bitta madaniyatimizda yana bir bizni sal nozirroq joyimiz borki hamma narsani aralashtirib biz bitta axlat chiqindisiga tashlab yuboradigan odatlarimiz bor lekin afsuski bizni mana o'zimizni mentalitetimizdan yoki bir xalqimizni buvalarimiz mana momolarimiz bizaga o'rgatgan tomondan qaraydigan bo'lsak uyimizda masalan nonni uvog'ini alohida qo'yishga yoki bo'lmasam o'sha qog'ozlarni alohida yig'ib mana maktablarda makalaturalarga topshirishga yoki bo'lmasam o'sha hovlini supurib o'choqdan chiqadigan chiqindini ikkalasini aralashtirmasdan alohida alohida qiladigan chiqindi tashiydigan joylar mana hovli joylarda qishloq joylarda ham mana shunday bizda qadimdan xalqimiz mana shunaqangi alohida alohida qilib har bir xonadondan chiqadigan chiqindini alohida qilib kelgan lekin hozirgi kunda mana ko'p qavatli uylar binosi atrofida haqiqatdan ham yuradigan bo'lsangiz tozalikka deyarli e'tibor berilmaydi xohlagan odam xohlagan narsasini tashlab ketyapti lekin uni orqasidan yig'ishtiradigan odamlarga ham masalan man o'ylaymanki oson emas obodonlashtirishda ishlaydigan opa singillarimizni o'sha sovuqda yerlardan o'sha qog'ozlarni yelim parchalarini terib olayotgan egilib o'sha ishlarni qilayotganini yoki bo'lmasam o'sha tozalikka rioya qilish uchun changlarni yuvayotganliklarini qo'llari bilan ko'rganda o'ylaganmanda mana bular ham insonu nega biz bir birimizni qadrimizga bormaymiz albatta bir birimizni mehnatimizni qadrlashimiz kerak mehnatimizni qadriga borishimiz kerak bu narsaga biz oldin o'sha narsaga egilib qilib ko'rishimiz ham kerak o'sha bolalarimizni uydan mehnatga o'rgatishimiz kerak o'sha uydan hamma narsani joy joyiga qo'yishga o'rgatishimiz kerak mm -hmm. ana o'shandagina bola olgan narsani joyiga qo'yadimi ertaga u ikkinchi odamni mehnatini hurmat qila boshlaydi shu o'rinda muyossar opa sizga murojaat qilmoqchiman aynan mana shunday tartib qoidalarni demaki izchil ravishda işte yo'lga qo'yish uchun uh, qonunchilik tizimida qanday bir me'yorlar bor umuman mahalla raissiz ham deputat sifatida marhamat hamma o'zi bilan o'zi band hamma narsani pul bilan hal qilsam bo'ladi degan tushuncha o'rta avlodda paydo bo'ldi bu narsa bo'yicha mana shundan kelib chiqdi deb o'ylayman mana bu tozalab bizni yo'limizni ochib beradigan bizni ma'naviyatimiz mana shundan ham yo'qolib qolyapti shekiyli bir xilda qilib tozalab kelayotgan insonlarni mehnatini qadrlamasligi ham xuddi shundan kelib chiqyapti deb o'ylayman bundan tashqari qonunchilik me'yorlari haqida qonunchilik meyorlarida mana hozirgi taraqqiyot strategiyasini bitta bandi aynan mana 5 e, ta band bo'lgan bu bo'lsa hozir 7 ta bandga e, ko'paygan bo'lsa bitta bandi mana shu ekologik ma'naviy ma'rifiy tadbirlarimizni ko'paytirish aholini madaniyatini bu oshirish bo'yicha bo'lyapti bu narsada alohida band bilan belgilab qo'yilgan aholini mana bu yoshlarimizni farzandlarimizni yoshligidan bularni uydan boshlab shu narsani targ'ib qilib kelish mana aytib o'tdilar chet davlatlar chet davlatlar mana masalan har doim yaponiyani e, biz misol qilib ko'rsatamiz nimaga shunaqa qilamiz chunki ularda mana e, tozalash uchun odamlar yollanmaydi ularda shunaqangi o'rgatib boriladi uydan bog'chadan boshlab mana bog'chalarimizga degi farzandlarimizga kichik yoshidan kelgan inson inson o'zini farzandini yetaklab keldimi u qo'yib ketdimi u bola oldin o'zi o'tiradigan o'zi o'ynaydigan o'zi yashaydigan joyni oldin tozalab saranjon sarishta qilib joyiga qo'ygandan keyingina o'z faoliyatini boshlashga o'rgatilgan bu narsa uni genidan o'tyapti bu narsa unga bog'cha yoshidan singdirib borilyapti mana shu narsa singdirib borilgandan keyin u maktab yoshiga yetganda ham xuddi shunday farroshlar o'rniga o'z o'rnini o'z joyini o'zi tartibga keltirib shundan keyin faoliyatini boshlashga harakat qiladi bu narsa yillar davomida ish joyida o'qish joyida boshqa joyda rivojlanib ketadi bu uyda ham xuddi 'sha narsa bo'ladi biz ko'p qavatli uylarni ko'proq misol qilib ko'rsatamiz ko'p qavatli uylarda ham eskidan o'zimizni yashab kelayotgan yashovchilarimiz boshqacha muomalada bo'ladi hozirda ijarada kelib turib ketayotganlar u boshqacha bo'ladi mana biz mahallada shu narsa bo'yicha e, bir biriga harakat qilamiz har doim shu narsani singdirib borishga chunki ular e, bir kun gün, ikki kunga kelib ketadigan odamdek harakat qilishadi-da. E shu asnoda munosabat ham shunga yarasha bo'ladi shunga yarasha bo'ladi bu narsani tashib ketsam bo'ladi boshqa bo'ladi agar shunga har doimgidek bizning uyimizda bo'ladigan tartib qoida mana bundoq Iı, biz mana shu uyimizni mana shu saramjon sarishtaligi uchun har doim kurashib kelganmiz biz bu uylarda 40 yildan 50 yildan buyon yashab kelayotgan yashovchilarimiz bor mana shularni tartib qoidasiga rioya qilsangizgina bu uyda yashaysiz degan narsani singdirib mana oldinlari aytilardi qo'ni qo'shni hamma bir birini taniydi hozirda kelganda hech kim tanimayapti boshqa qilmayapti kelayotgan har bir fuqaroni biz hisobga olishimiz bu fuqarolar bilan o'zimizni tushuntirish ishlarimizni olib borishimiz ular qayerdan kelgan qanaqa sharoitdan kelganligidan qat'iy nazar bu joyning tartib qoidasiga rioya qilishlari kerakligini tushuntirib borishimizdan muyassar opa albatta ekologik madaniyat bilan ham nafas ravishda <coughs> huquqiy madaniyat ham izchil ravishda bir biriga bog'liq shu o'rinda men karomat opa sizga murojaat qilmoqchiman aynan biz mana xorijiy tajribalar haqida gapiryapmiz aynan xorijiy tajribaga e'tibor qaratadigan bo'lsak ko'chalarga chiqinda tashlaydigan insonlarga umuman qandaydir bir jarimalar bor qonuniy tartibda chiqindi tashlamaslik uchun mana shu ham qaysidir ma'noda tartibga solib turar nima deb o'ylaysiz endi hozir jarimalar qo'llanishiga keladigan bo'lsak jarimalarni ba'zi birlar shu qanaqadir kraskalarda bo'lsa ham har joylarga yozib ham qo'yishyapti boshqa qonunlarda ham kiritilyapti lekin faqat <imitation> jarimani o'zigina manimcha shart va zarur deb o'ylamayman nimalar to'siq bo'lyapti aynan mana shunday demak chiqindi tashlamaslik uchun o'zimizni o'zbekona bir fazilatlarimizni ijobiy fazilatlarimizni ko'rsatishimiz uchun nima to'sqinlik qilyapti nimaga shunaqa salbiy illatlardan voz kecha olmayapmiz keraksiz an'analar ko'payib ketdi vaqtini ko'proq bekorchi harakatlarga sarflaydigan ishlar ko'payib ketdi mana shu yoshlarimizda uh, ham bu uh, ko'p unga boshchilik qiladigan kattalarimiz ham ko'p jarayonlarda shu uh o'zimiz uh shu qiyinchilik ko'rdikku yoshlarimizga yo'l berish keragidan ortiqcha yoshlarga mehr berish uh mana shu jarayonga olib uh kelyapti deb hisoblayman -huh. ilgari bizni uh o'zimizni ham buvijonlarimiz bo'lgan o'rgatishgan mana bunday qilgin ertalab turib yosh yosh qizchalarni shu to'rtinchi beshinchi sinfdan ham hovli supurishga o'zlari o'sha uylarni nima xonadonni hovlilarini sipirib tozalashga gullar ekishga suv qo'yishga va shu bilan birgalikda xonadonni pollarini artib surtib hamma yoqni tozalik bilan tutishga o'rgatilardi shu maktablarga borsak ham shu narsa juda judayam bir oddiy holatga aylangan edi lekin hozirgi kunda mana shu narsalar qa yoshi katta nuroniy onaxonlarimizni gapiga e'tibor bermaydigan yoshlar ham ko'payib ketgan hammani ko'zi o'sha internet tarmoqlarida tinmay shu vaqti bo'lsa shu yerga qaraydi lekin orastalikka degan paytda unga e'tibor bermaydi demak odatiy hayot tarzimizga aylantirishimiz kerak yeah. mana yuqorida aynan jarimalar to'g'risida so'z yuritdik aynan studiyamizda huquqshunosimiz borlar ular qanday munosabat bildiradilar marhamat assalomu alaykum bevosita mana shu atrof muhit haqida mana gap so'zlar <laughs> bo'lyapti birinchi o'rinda o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasiga murojaat qilsak konstitutsiyamizna elliginchi moddasida ta'kidlab o'tilganki fuqarolar atrof tabiiy muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lishga majburdirlar ya'ni bu fuqarolarni majburiyati mana konstitutsiyamizda ko'rsatib o'tilgan ho'p demak mana fuqarolar mana shu majburiyatini bajarmasa qanaqa javobgarlik bor bu mm -hmm. demak bizda o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda javobgarlik bor hattoki shu atrof tabiiy muhitga yoki mana flora faunaga ziyon yetkazganligi uchun hattoki jinoiy javobgarlikkacha javobgarlik belgilab o'tilgan endi mana ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi kodeksini mana to'qson bir prim bir moddasi bor demak mana fuqarolar o'sha mana maishiy chiqindilar deymiz qurilish chiqindilari bor shularni demak mana belgilanmagan joylarga tashlab ketadi o'zi masalan ellik metr yoki yuz metr yursa chiqindixona xona bor shunga erinadi chiqindini masalan podyezd bo'ylariga yoki yo'l yoqalariga tashlab ketadi ba'zi bir fuqarolar demak mana shunaqa chiqindilarni belgilanmagan <imitation> joylarga tashlasa <imitation> bazaviy hisoblash miqdori demak bugungi kunda ikki yuz yetmish ming so'm demak ikki yuz yetmish ming so'mni o'sha bir baroavaridan uch barobarigacha miqdorda demak jarimaga tortiladi bu fuqarolar jarimaga tortilayotgan fuqarolar bormi bor endi bu hozir bizda shu qonunni ijrosi sal sust bo'lyapti shu demak agar shu amalda ijro bo'lsa o'sha bir adashmasam bundan bir uch to'rt yillar oldin bir ko'zgudagi biz degan bir teleloyiha bo'lgan edi mana shu nima deydi chiqindilarni turli joylarga tashlab ketayotgan fuqarolarni olib jarimani tortib mana avtomashinalardan jarima tash avtomashinadan yoki mana jamoat transportidan tashlab ketadi chiqindilarni bunga mana ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 123 moddasida alohida javobgarlik bor ya'ni transport vositasidan chiqindi tashlaganligi uchun shularni bir ko'rsatib o'sha i̇şte jamoatga ta'siri bo'lgandi i nima qilish kerak ijrosini ta'minlash uchun mana aynan yani ommaviy axborot buna... vositalari demak o'z ta'sirini ko'rsatish kerak ai so nafaqat uh -huh. ommaviy axborot vositalari balki jamoatchilik nazorati bo'lishi kerak mana yaqinda bitta ekolog akamiz bor yozyaptilar yuz metr oraliqda o'sha işte chiqindixona bor lekin chiqindini o'sha yerga tashlamasdan padezдd bo'yiga tashlab ketgan endi kimdir endi yani o'sha yerda mana do'kon bor do'konni tepasida kamera turibdi endi yozyaptilar yurist akamiz Şu kamera o'sha do'konga kirib shunaqa ka, kamerangizni ko'tartiraylik shu chiqindini kim tashladi tegishli tartibda bir javobgarlikka tortaylik desa endi do'kon egasi nima deyapti yo bu quloqlikka kirdi yo'q bu quloqlik emas bu jamoatchilik nazoratini amalga oshirishimiz kerak agar shu o'sha uh, kamerani ko'tartirib mana shu chiqindini kim tashlagan xo'p mayli birinchisiga bir tushuntirish ishlarini olib boraylk yana shu hatti harakt bo'lsa Hayli javobgarlikka tortadi. o'zi birinchisni o'zida masalan javobgarlikka tortsa bo'ladi o'sha to'qson 1 moddamiz bo'yicha bir barovardan uch baravargacha. demak mana shu fuqarolarda ham beparvolik befarqlik bo'lmaslik kerak mana yuqorida yaponiya tajribasini aytyaptilar yaponiyada mana biz hamkasblarimiz ko'pi mana yaponiyada o'qib kelgan malaka oshirib kelgan yaponiya ko'chalarida chiqindi chiqindi qutilarni ko'rmaysiz deyishadi eng qizig'i mana biz o'zbekistonlik talabalar boradi bola ularga chiqindi tashlash bo'yicha alohida master klass dars ekan ko'ryapsizmi chiqindini qanday tashlash masalan oddiy mana suv ichasiz suvni nimasi mana baklashka deylik baklashkani qopqog'ini olasan qopqog'ini alohida tashlaysan uni haligi etiketkasi bor yelim etiketka yelim etiketkani alohida qutiga tashlaysan baklashkani shunday tashlab qo'ymaysan deb o'rgatar <laughs> <laughs> ekan baklashkani oyog'i bilan esib puchaytirib ya'ni kamroq joyda egallaydida kamroq nima hajm ketadi hammasini deydi alohida dars o'tgan deydi yaponiyada shu chiqindi tashlash bo'yicha e mana yaponiya maktablarida farroshlar yo'q mana yuqorida aytdi o'sha o'quvchini o'zi yoshligidan shu ekologik madaniyat shakllanib boradi balki mana shunday andozalarni targ'ib etish kerakmi endi buni oiladan boshlash kerak nima deydi qush uyasida ko'rganini qiladigan naql bor bizda o'zimni ikkita o'g'lim bor biz mana shu e, dam olish kunlari mana ishdan işte bo'sh paytim chiqaman mana shu atrofda padyezd bo'ylarida musurlarni teramiz tushuntiraman shu farzandlarimga mana mana shu tashlagan odamlar yomon odam ularni hozir nazdida shunaqa fikr shakllanyapti mana shu axlatni axlat qutisiga tashlamagan va belgilanmagan joylarga tashlanmagan odam ularni nazdida yomon odam haqiqatdan yomon odamda bular ya'ni o'sha ani o'shaao'shani uchun uh o'rgatganman ular ham oddiy bitta qand uh, yesa ham o'sha qog'oz qandni nima qiladi cho'ntagiga solib qo'yadi uyga olib kelib musurga tashlagin deyman endi biz bolalarga demak mana shu tarbiyani tushuntirishimiz kerak taklif yana bitta qo'shilgan bo'lardi mana chiqindi tashlash mana aytyapsiz umuman chiqindi tashlash anaqalari yo'q ularda yoshlarni bolalarni qiziqtiradigan shunaqa mana aytayotganlaridek bakalaжhkani tashlasangiz u yerdan sizga qanaqadir javobiy bir narsa chiqadigan вот qiziqtiruvchi Iı, bir tarafdan ularga ma'naviy ozuqa beruvchi qanaqadir to'lov to'lovigizga o'tadimi qanaqadir muzika chaladimi bolalarni qiziqtiradigan narsalar borda demak ularni yoshiga xos bo'lgan bo'lgan tarda narsani tashlaganingizda sizga qanaqadir ki, javob bo'ladi shundan man shu taklif bilan ham chiqqan edim chiqindi tashlash moslamalarini ham qanaqadir o'zimizda rivojlangan holatda shu narsalarni qo'yaylik shunga har bitta inson kattalardan tashqari yoshlarimiz ham shunga qiziqib borib i mana bu borib mana bu bakalashkani tashlaganimda manga mana bunaqa javob bo'lyapti yo konfet chiqsin yo boshqa narsa chiqsin xuddi shunaqa narsa bilan qiziqtirish mumkinu bolalarni ham albatta turlier shu yerdaman bitta narsani aytay man maxsus trans marhamat ismoil akani eshitamiz kelingz eshitinglrma hozir bu takliflarni aytyapsizlar juda ham to'g'ri taklifinglar lekin sizlar bilasizlarmi shu narsalar qilinyapti toshkentda toshkentda qilinyapti mana o'n ikkita tumanimiz bor yigirma to'rtta ko'chasini oldik yigirma to'rtta yerli mahallani oldikda qutilab berdik saralanadigan saralanmaydi yerli mahallalarga uylarga qo'l qo'yib tekinga mana mana bunga saraladigan tashiysan qayta e, ishlaydigan mana bunga e, o'sha po'chami nimang bo'lsa mana bunga tashlaysan dedik endi shu narsani biza qildik bir kuni hali chiqindini olib ketadi bir kuni haligi saraga olib ketadi biza hali shartnomalar qilganmiz haligi qayta ishlash bo'yicha juda yam qilingan lekin aholimiz shu madaniyati shu e, ekologik madaniyat shunda ki ko'rdik shu narsalarni ishonasizmi uyga olib kirib boshqa narsaga foydalanyapti shu narsalardan makrolarni oldida uchta quti bor bitta qog'ozga bitta plastmassaga bitta chiqindi shunda oldiga borsangiz etadi masalan nima ko'tarib borsangiz mana bu saiga mana bu anaqa tashla mana buga mana buni tashla tepasida reklama aylanyapti reklama max boshqa u yerda haligi qo'ygan tadbirkor shu reklamadan pul qilyapti mayli biz bizaga asosan ekologiyani yaxshilash bo'yicha tozlik bo'yicha ta'sir qanday bo'ldi samaradorlik mana samaradorligi yaxshi bizar bor yo'g'i o'n ikkita qo'ydik undan tashqari mana haligi konteynerlar haligi ko'rgan bo'lsanglar mana ko'chalarda qo'yganmiz shu narsa mana e, shaharimiz hozir kengayib chiroyli bo'libyapti turistlar shu chiqindilar ko'rinmasin deb подземный yer osti qildik mm -hmm. yer borasiz borganingizdan keyin oyog'igiz bilan bosangiz hali quti ochiladi chiqindini tasha ta konteyner turadi hech nama faqat shaharda ha shaharda mm -hmm. bu faqat shaharda mm -hmm. biza nima effek ko'rmayapmiz aholidan ko'rmay shuni yoniga otib ketishadi ha shuni bor bos tasha yo'q sharoit qilib beryapbiz yo'q shuni tash endi chiqindi yig'ish maydonlari mana hozir ko'p qavatli uylarda kimlar yashaydi bilsanglar bizdagi tegishli biza toshkent shahar yetmish ikki foiziga xizmat qilsa o'zi yigirma sakkiz foizi cчастный korxonalar olti yuz ellikta chiqindi maydoni bor eng zamonaviy yigirmata qurganmiz olmazor tumanida o'n ikkitasi shundoq borsangiz yozib qo'yibdi mana bunga mana bu chiqindini tashla mana bunga mana buni tashla mana bunga non qoldig'ini mana bunga tashla hammasi yo'q aholi tarafidan yana muammo endi non haqida gapiradigan bo'lsam mingga yaqin chiqindi yig'ish maydonimizda shaharda bittasidan ikki uch kilo kuniga non chiqadi endi hisobla ming uch tonna non kuniga endi bir oyda qancha bir yilda qancha haligi mana bular aytyaptilar li, musulmonchilik boshqa shuni bechora haligi chiqindi maydonida o'tirgan odam sartirovka qilib o'tiradi nonni u uvalidan qo'rqib alohida quti berganmiz mayli uni tadbirkorga beradimi yoki mol boqadiganga beradimi boshqa nima qilsa qilsin lekin o'sha мусоrga tashlamasin keyin to'lov sistemasi bo'yicha mana biza hali viloyatda hech qayerda yo'q biza billing sistema qilib qo'ydik borib birov to'lamaydi boshqa uyingizda telefonda xuddi elektrga gazga to'lagandek to'lab o'tirasiz ismoil aka aynan qizg'in nuqtada so'zingizni bo'lishga majburman bizda lavha bor aynan mana shu lavhani demak tomosha qilamiz so'ng yana mavzuga qaytamiz marhamat <enfant> biza har bir mana kvartiallarni ichiga kiramiz podyezd oldilarini hamma yogini sipirib toza qilamiz ну baribir bizani o'zani ular qadrlamaydi mehnatimizni qadrlamaydi mehna bugun tozalasak ertaga o'sha o'sha tepadan tashlashadi boshqa qilishadi даже padyezni kiraverish oldilarini ham sipirishmaydi shu man o'ylardimki shu butun ishchi xalqi mana shu to'rt qavat etajda turadimi tur to'qqiz etajda turadimi har bir padezni oldini bir kundan sipursa ham ancha joyini sipirib qo'yishadi shular man anovi kuni sipurdim -ku -an bir yosh bola man shipirib ketdim anaqani nimani osтanovkalarni kelsam bir yosh bola semmechka chaqib turibdi keyin man aytdim o'g'lim nima qilganiz bu desam qo'lizda shipirgi bor shipirasizda nima ish qilasiz boshqa deyaptila deb shunaqa deyaptida da. man aytdim unaqa qilmang o'g'lim desam shipirasan dedi manga qarab qarang shu bilan indamadim nima deyman endi Bu narsa desangiz gap ko'payadi marhamat lavhadan fikrlaringiz bizda o'zbekistonda birinchi o'rinda inson qadri rol o'ynaydi biz inson qadrini bilishimiz kerak hozir mana ekranda kuzatgan opalarimizni qarang yoshlarini ichida ular ham kimnidir onasi ki bu ayol biz birinchi shunga e'tibor berishimiz kerak bu ayol o'sha yoshlarni mana tozalab turib ular mehnat qilyapti biz sohalarga bo'laylik qiyin sohalarni pedagogik mana ta'lim sohasi shifokorlarimiz mana undan keyin ichki ishlar xodimlari mana yomg'ir qorlida ham turadi a mana endi obodonlashtirish xodimlari biz uxlaymiz ular ertalab tozalaydi hamma joyi ular gul ekadi hamma joyga suv quyib chiqadi man bir obodonlashtirish xodimi bilan suhbatda bo'ldikda biz bu yerga kirishimizdan oldin suhbatda bo'lganimizda bizaga deydi kunda deydi to'g'ri mana bunaqa kepkalar beradi deydi lekin ular changda ishlaydi-ku. niqob yo'q qani bu yerda inson qadri qanaqa biz ularni qadrlashimiz mumkin to'g'ri biz soha vakillariga hammasini taqdirlaymiz mana oliy ma'lumotli xodimlarimizni lekin bu bechara xodimlarni men hech ko'rganim yo'q taqdirlangan xodimlarni qani ularni ularni ishini mundoq taqdirlaydigan odam bormi ularni ichiga kirib gaplashib biz даже hozirgi yoshlar tugul kattalarni ko'raylik salom bermaydi o'zidan to'rt yosh besh yosh katta ayolga u obodonlashtirishda ishlaydida endi mana lavhadan ham ko'rdik <laughs> mana mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak biz tarbiyani oiladan to'ppa to'g'ri aytdilar man bu opani gapiga qo'shilaman uh, analiz qilib o'tiribman boberi hammani fikrini uh, biz qonun deyapmiz boshqa deyapmiz biz tarbiyaga ahamiyat beraylik birinchi o'rinda biz tarbiyaviy ahamiyatga beraylik oilalarda mundoq ko'raylik qanaqa yoshlar chiqyapti o'zi u yoshlardan oldin ota onasini ko'raylik ota onani o'zini tarbiya qilish kerak edi oldin bu yerda. mahallalarda oldin mana hozir mahallalarni gapirishyapti oldin lider kampirlar bo'lardi lider onaxonlar otaxonlar bo'lardi ko'chalarga mundoq chiqqanda aytardi "Ey, men qara san mana bu yerda chiqib ertalab tozalab qo'ymaysanmi A hozir kattalarimiz ham ancha yoshlari o'tdimi yoki boshqa bo'ldimi ular ham bundoq tashab qo'yishyapti nima uchun andisha deymizmi marg'uba opa aynan mahalla faolisiz mana mana shunday onaxonlarimiz bormi hozir ham yoki andisha qilib kimnidir ko'nglini og'ritib qo'yishdan istiola qiladilarmi qariyalarga kelganda bor bizda qariya ayollarimiz bor mana momolarimiz bor bujonlar bor konfetani oladi o'tib ketadi ular bechora kampirlar bolam nevaram mana buni ol deyishga tili ojiz chunki ota ona chiroyli tarbiya bermagan qani madaniyat mana ekologiya deyapmiz ekologiyada qayerdan paydo bo'lyapti shu isrofgarchilik kasalliklar qayerdan kelyapti o'zimiz sababchimiz bu narsaga chunki mana dagilar bechorar tozalaydi semechkani olamiz tashib men mensimaymiz lekin bularni mehnatiku qani o'sha qadriyatlarimiz qani jamiyat qani insoniyligimiz qani bizani o'zbekchiligimiz mana bular aytdilar yaponiyaga borsak hammayoq shtraf to'lanyapti o'zbekistonda mana huquqshunos akamiz aytdilar sштрафni o'sha qonun chiqdimi qaror chiqdimi manga savolimga javob bering ijrosini ta'minlash bo'yicha ta'minlash bo'yicha qaror chiqdimi qonunchilik <laughs> bor lekin o'sha amalga oshdimi qaror chiqdimi <laughs> demak amal qilishi barchamizga bog'liq'sha jamoatchilik nazorati deyapman e, oddiy misol mana o'sha ko'ryapmiz e, yo'llarda mana sigaretini qoldig'ini tashlaydi yoki sigaretini qutisini tashlaydi shuni ko'rib turibdi o'sha yo'l patrul xizmati xodimlari avtomobillarda to'xtatib, demak o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 123 moddasi bo'yicha bemalol javobgarlikka tortsa bo'ladi lekin nimagadir tushuntira olmaymiz ham uni qonunchilikda mana shunaqa qaror bor sen to'la qonunchilikda endi demak mana ommaviy axborot o'zimiz, demak shuni demak tushuntirishga harakat qilamik javobgarlik masalasi Tushunmaydi-de, hamma ham tushunmaydi sizniki mande mana oddiy misol o'zimizdan bor. mana hozir to'lov masalasiga to'xtaldingiz dolzarb masalani ko'tardilar bizda mana ikki ming ikkinchi yil ekologiyada inspeksiya bor to'ppa to'g'ri chiqindilar <çıkındılar>, to'g'risida qonun borda <laughs> mana roppa rosa yigirma yil bo'ldi mana chiqindilar <çıkındılar>, to'g'risidagi <laughs> qonunda o'n uchinchi moddasida aytilganki o'sha fuqarolarni chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirishda huquq va majburiyatlari ko'rsatilgan e majburiyatlari o'rnida nima deyilgan o'sha fuqarolar o'sha chiqindilar bilan bog'liq ishlarda sanitariya qoidalarga rioya qilishdan tashqari to'lovlarni ham o'z vaqtida to'lab qo'yish kerak endi men kelishdan oldin mana o'zim aytay mana o'zimdan namuna sifatida to'xta dedim qarzim bormikan deb telefon qildim keyin telefon qilsam qarzim bor ekan qarzimni to'lab shu ko'rsatuvga kelib gapiryapmanmi o'zim shunga munosibmanmi deb qarzimni to'lab keldim yuqorida opamiz to'g'ri aytyaptia pulni to'lab qo'yganman deydi o'zi aslida ko'tartiring pulni to'lamagan yillab qarzdorligi yotibdi masalan ko'pchiligidadademak har xil sa tort noshukurchilik qilamiz siz aytyapsiz uch oylikni to'lab kelyapman deysiz biza xo'jalik hisobidagi korxonamizda bizaga hech kim hech bermaydi hech kim subsidiya bermaydi hech nima bizar o'zimiz topgan o'sha aholidan tuqhayotgan pulga o'shanga salarka sotib olamiz oylik beramiz ikki mingga yaqin ishchilimiz ishlaydi hozirgi kecha kunduzda yigirma milliardga yaqinlashib qoldi debitor qarzdorligi aholini yo bitta mana hozir biza haligi yangi zam hokimlar bilan birgalikda ishlayapmiz eshigini haligi taqillatib boshqa qilsangiz xuddi bir haligi bir anaqa qilgandey bo'linadida bizani richagi yo'q uni o'chirib qo'yishimizga boshqa qilishimizga hozir endi biz hozir rejalashtiryapmiz elektro qilamiz agar chiqindiga pul to'lamasang sveti o'chirib qo'yadi boshqa narsalarga katta katta mablag'larni sarlash mumkinekin mana shunday majburiyat bo xo'jaik hisobidagi bo'lgandan keyin to'rt yarim ming so'm mana masalan bitta aholi bir oyiga bitta odamga kishi boshiga to'rt yarim ming so'm biza bu ta'rifni qilganimizda man hozir televideniyada aytyapman kecha hokimiyatda ham aytdim bu narsani и дальше aytaman salarka to'rt ming so'm edi hozir salarka nechi pul bo'lib ketdi o'n bir yarim ming so'mdan ol biza bizarni topgan pulimiz faqat salarka nalogga sekin sekin zo'rg'a zo'rg'a oylik beryapmiz juda qiynalyapmiz man kengashga ham gapirdim boshqaga ham gapirdim hammasini ko'rsatib berdik mana deputatlarga nechta deputatga man tushuntirdim mana dedim hammasini biza qanday yashashimiz kerak dedi yo tarif oshirib berasizlar dedim yoki bo'lmasam dedim biza to'xtatamiz faoliyatni yok qiyin bo'ladi shahar hokimimiz bizarga zo'r fikrlar berdia shu fikrlar bilan mana aytyaptilarki <laughs> sizlar o'zinglar bilan ishlanglarda o'zinglardan haligi qayta ishlash bo'yicha haligi mahsulotlarni o'zinglar yig'inglar deyaptilar endi bizaga u как chiqindi hisoblanadi mana hozir bizaga hozir pul ajratilyapti mana hozir ikkita kompaniya kirib kelyapti turkiya bilam mana yaqinda rossiya lutus kompaniyasiga man o'zim prezentatsiya qildim rossiyani ikkalov mana hozir biza turibmiz bittasi sement ishlab chiqaradi chiqindilarni olib yoqib Ha, ikkinchisi ham saralash quradi turkiya besh yuz million anaqa olib kirmoqchi investitsiyada ha, ham saralash ham qayta ishlash shunda maxs yana rivojlanadi mana yana bitta narsani aytaman mana obodonlashtirishiz işte, biz obodonlashtirish bilan işte, birgalikda ishlaymiz işte. bularda yanishmasam o'n uch ming o'n to'rt ming odam ishlaydi bizada ikki ming odam ishlaydi butun shaharni tozalash uchun har kuni endi hisoblaylik nechchi odam chiqadi o'n besh ming o'n olti ming odam chiqadi mm -hmm. shaharimizda ikki million sakkiz yuz aholi bor turistlardan tashqari agar biza haligi yana gap madaniyatimizni ko'tarmasak bu odam maham bu tozalamaydi mm undan -hmm. tashqari mana hozir qonunchilikda yurus akamiz aytdilar shtraflar bor boshqalar bor bor shtraflar ekologiya qo'mitasiga atrof mudofaa qilish qo'mitasiga berilgan u yerda inspeksiya ochilgan ularga moshinabera lekin ularda ham bor yo'g'i o'nta mashinasi bor o'ttizta kadri bor hozir jamoatchilik qilyapti man shundoq deputatlarga anaqamni qo'ydim shu shtraflarni o'sha jarimalarni huquqini bizlaga ham beringlar beringlar mana ekologiya bilaa birgalikda yoki bo'lmasam mahalla bilan birgalikda masalan muammolarni hal qilamiz mana bu mahalla aytyaptilar manga hozir ismoil aka mana bu yerd ciqindi ig'ish maydoni bormana bu yerda bor yo'q aholi mana bu yerga tashlab ketadi shu yerga bitta konteyner qo'yib beriyng ho'p biza qo'yib beramiz lekin bizlani o'shayerga ketayotgan rasxodimiz yana oshadi bular ham aytib o'tdilar ana shu chiqindilarni chiqindi demak qutilarini ko'rib turib ham yoniga tashlab ketadigan fuqarolari oltmish to'qqiz millionlik kredit oldikshu o'rinda oltmish to'qqiz millionlik o'n to'rtinchi yilda boshlangan mana butir oxirini qildi eng zamonaviy haligi o'n sakkiz mingta quti oldik uch yuz bitta eng zamonaviy yevro to'rt mashinalar oldik hammasi shu xalqimiz uchun bu mm -hmm. mana shu toshkent shaharni sanitar yoki ekologik holatini yaxshilash maqsadida qildim mm -hmm. lekin shu madaniyatimizni oshirmas ekanmiz ishimiz yana shu mavzuga qaytyapmiz aynan pedagoglarimiz qanday <coughs> tavsiyalar beradi mana oiladan boshlanadi ota onani qilganini qiladi farzand deb aytyapmiz ota onaga xos bo'lgan genlar nafaqatki farzandga o'sha farzandimizga o'tadi balki ota onamizdagi barcha ijobiy va salbiy jihatlar ham farzandimizning qalbiga job bo'ladi o'sha oilada hukm surmaydigan madaniyatni qanday qilib farzandga biz shakllantirishimiz mumkin e'tibor beradigan bo'lsak ayrim oilaning farzandi odobli tarbiyali o'sha kerakli belgilangan joyga chiqindinioli olib borib qo'yadi a ikkinchi oilaning farzandi yo'l yo'lakay o'ngga chapga qaraydi yo qaraydi yo qaramaydi tashlab ketadi nimaga chunki bu oilada o'sha ma'naviyat darajasi oqsoq ma'naviyat darajasi shakllanmagan yoki yetarli darajaga olib kelinmagan tarbiyani kim beradi tarbiyani ona beradi ona o'zidagi fazilatni shakllantiradi singdiradi yoki illatni farzandga o'tkazadi mana yaponiya tizimini biz ta, misol tariqasida keltirdik Dar darhaqiqat judayam to'g'ri men pedagog sifatida buni bu nimani o'rganib chiqqanman haqiqatdan farroshlik umuman yo'q farzandlarga shakllantiradi nimaga onada bor bu m onada bor bu hislat yana nima men bir qoyil qoldirgan jihati shundan iboratki meniki degan tushuncha bor tushuncha shakllangan bu yaponiyaniki demak meniki nimaga bizda shu narsa yo'q oldingi avlodimizda bordi bu meniki bu vatanimniki lekin ming afsuski hozirgi avlodda o'sha boqimandalik tushunchasi boqimandalik bir kayfiyati boqimandalik bir hislati shakllanib qoldi e pul to'lab qo'yibmanku qiladi e buni majburiyatiku buni kasbiku qiladi meni kechirib qo'yapsiz u ham bu kimnidir onasi opasi singlisi u ham oiladan kelib chiqyapti dindosh shahardoshimiz yurtdoshimiz bo'ladi nimaga chunki farzandimizda yo'q shu narsa biz farzandimizdan xafa bo'lmaylik farzandimizni shakllantiradigan shaxslardan xafa bo'laylik o'sha o'rta avlod dedik haqiqatdan o'sha o'rta avlodda bor qadriyatlarimiz shakllanmay singdirilmay qoldi o'sha o'ziga mafkura dedik o'sha o'ziga mafkurada da, davlat qilib beradi hammasini sen yeb yeb yotavergin olib kelib beradi shakllantirib beradi tayyor qilib beradi kechirasiz u mm kechagi -hmm. kun edi bugungi kunda siz nimadir davlatga berdingizmi davlat sizga emas siz ham davlatga hissangizni qo'shing vatan sizniki taraqqiyotga qadam tashlaganimiz sari mana texnikalar chiqib keladi mehnatimiz osonlashyapti to'g'ri lekin o'sha osonlashgan davrda odamda bir e, dangasalik shakllanib qoladi lekin bu dangasalik bizga yot mentalitetimizga yot qadriyatlarimizga yot buvilarimiz nima qilardi o'sha to''rs to'rtinchi sinf beshinchi sinf qizlarimizni erta turib hovullarda e, darvozalarni yonidi ko'chalarni supurtirardi nimaga hozir yo'q yana o'sha azaliy tarixiy qadriyatlarimizga qaytyapmiz shu o'rinda yana bir lavhamiz bor tomosha qilamiz hmm. so'ng yana davom etamiz obodonlashtirish ishchilarini mehnati halol uni nasini qadriga yetish kerak odamlarimiz lekin bepisandlik bilan морojnыйlarni semechkalarni chaqib ketadi ularni tozalagan yerlarini tupurib sigaret tashlab chiqadilar u yaxshi emas ha mensinmasdagan qariydiganlar ham bor lekin odam qadriga yetish kerak ular ham inson ertalabdan turib soat 4-5 gacha ishlashadi bugun mana mana ertalab kelyapman obodonlashtirish xodimlari avtobus kutib turgan ekan останovkada kelishdi men kutib turdim пока ular chiqib olguncha ichkarida o'tirganlar sizdan yomon hid sasiyapti Narroq turib turing mana shunaqa gaplar bo'ldi lekin man hech narsa deyolmadim hozir men aytadigan bo'lsam ular menga ham tashlanib ketishi mumkin edi оnima qilib berdi sizga aytolmasligigiza Menga tashlanib qolishdi men ham keyin ular bilan urushib ketishim to'g'ri keladi o'shaning ularga e'tibor bermaslikka harakat qildim o'zini hurmat qilgan inson keyin ularni hurmat qila oladi mana tomosha qildik ayni o'rinda ularni o'zlaridan ham so'zlarni eshitsak aynan mana shunday har qanday ob havo sharoitida demak zahmatkash fidoyi insonlarimiz bor aynan mana yo'llarda aynan turli xil chiqindilar tashlangan holatlarda ko'cha yuzlarini tozalaysizlar mana shu tozalikka eng katta hissa qo'shadigan soha vakillari sizlar umuman aholini munosabati qanday mehnatingizga o'zingiz mana shu mehnatingizga o'zingizni munosabatingiz qanday ham opajon biza markaziy maydonni xalqlar do'stligi saroyini tashqarisida ishlaymiz shu konsert bo'lganlarda tozalaymiz ertalab vohli chiqib oсtanovkalar bilan birga sizlar aytganidek to'g'ri bizarni mensishmaydi ish vaqtingiz nechidan boshlanadi bizani ish vaqtimiz 4 to'rtgacha biza iloji boricha aholi ko'paymasligi uchun iloji boricha ularga муsha qilmaslik uchun vohliroqdan boshlab ish boshlaymiz ko'proq ular qanday munosabatda bo'ladi sizlarga sal changituproq supursak a o'shalar ko'ryapti bizni supurayotganimizni sal nandaroqga o'tib tursa o'sha yerda olib biza chiqib ketamiz keyin yana bemalol turaverishadi o'sha astanovkaligida shunaqa keyin konsert bo'lyapti hozir shu kunda bilet sotuvchilarimiz butun sigaret chekib bichogini tashlab qo'yishadi bo'lmasam chiqindi tashiydigan udnalarimiz bor aytganlaridek yangichasini ham qilib berishdi işte. eskichasi ham bor ularni buzib ketishadi ham yaqinda qo'yib ketishdi yangi yo'l qo'yishdi yangi udnalar qo'yildi hammasi sinib yotibdi mana shunday holatlarda mana chiqindini tashlamang deb ularga biroz e'tirozli fikr bildirsangiz bu, uh -huh. bu sizlarni vazifanglar shunga yarasha oylik olasizlar a sizlar qilmasanglar kim qiladi degan gapni eshitganmiz mana chekish masalasini aytyaptilar уже sigaret chekib uni o'sha qoldig'ini tashlashni o'zi mana javobgarlik yuqorida aytdim mana bu o'zi jamoat joyi u mana jamoat joyida tamaki mahsulotlarini chekishni o'zi bitta alohida huquqbuzarlikda mana mana shu narsa ham ishlamayapti ko'ramiz mana o'sha şey, tamaki mahsulotlarini chekib turishibdi tü, ichki ishlar organlari boshqalar beparvo o'tib ketadi yoki mana o'sha şey, men mana yuridik universitetdan ishdan chiqaman ishdan chiqqanimda bilasizlar o'sha şey, yashil maydonlar bor yashil maydonlarda yoshlar o'tiradi mayli o'tirsin o'tiradida o'zidan baklashga boshqa yelim xaltalarni tashlab ketadi <laughs> nimaga shularni javobgarlikka tortaylik mana javobgarlikka tortilmayapti ular ha deydi oqibati javobgarlik yo'q ekanda degan ularda tasavvur paydo bo'lib qoladi shuni bir ikkitasini javobgarlikka tortsak boshqalar ko'radimi namuna oladi mayli o'tirishsin shunchalik sharoitlar qilib qo'yilgan lekin afsuski ular ketgandan keyin ahvolni qarasangiz achinasizda mana shu yo'nalishda ishlaysizmarama işte, uh -huh. to'girlab ah, sa mikrofon bilan marhamat chunki ah, ular endi yani o'zingiz dars bergan nima o'zingizni yoshlaringizdan talabalarigizdan mana qonunni bilish jarayoni haqida gapiryapmizda shu qonunlarni bilib o'zinizni ham shu universitetni chegarasida mana shu ishlar bilan shug'ullanayotgan yoshlarni ko'rganmisiz balkim biz ularni qonun bilan mustahkamlashimiz zarurdir degan ma'noda aytmoqchiman aynan shu qonun aholiga mana shu huquqiy ong huquqiy madaniyatini yuksaltirish bo'yicha bizni mana yuridik universitetda mana aynan shu yoshlar o'rtasida stretlov degan loyihamiz bor mm -hmm. ya'ni stretlow degani shu fuqarolarga ularni huquqlari umuman mana shu elementar huquqlarini qanaqa javobgarlik bor mana shularni tushuntirib kelyapti masalan biz yoshlar ham sodda jaydari tilda tushuntirilyapti bunaqa murakkab bo'lmagan hali qonun tilida aytganingiz bilan ko'pchilik tushunmaydi mana shu stritlo loyihasi -lo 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 bo'yicha mana maktablarda ta'lim muassasalari maktabgacha ta'lim muassasalari mana bola boshidan deymiz o'sha bog'cha bolalariga masalan shu nima loyihalarimiz asosida ishlab kelinyapti yana faoliyat yuzasidan uh -huh. bizni talabalar ham buzadi demoqchimisiz qonunlarni mana biladiganlar sizlarni asosan yosh talabalaringlar bo'ladida endi mana ko'pchilik balkim shu jarima borligini bilmay qilyaptimikan o'zlarini tasavvurida biz madaniy dam olishga keldikku borligini biz endi bildik haqiqatdan ham mana shunaqamana endi bundan buyon haqqimiz bor o'sha sigaretani bemalol nima qilish kimdir baribir yegishtirib ber marhamat olin lein bularni o'tirishdan oldin tashlashadi gaz bitta odam olib borib tashlagani anaqa bitta ishchi uni terguncha aylanib giraylanib aylanib ustida o'zi bo'lmaydi yoshi katta ayol bor yoshi yoshroq anaqa ayollar bor qiynalib ishlayapti o'shalar ham bola chaqam deb yoshlar o'shani qilishi kerakku bitta artdingmi nima bor chiqinda tashiydigan idish bor o'shanga olib borib tashlasa o'ziga ham qulay bu yerda ishchi ham qiynalmaydi aynan yoshlar mana haqida gap ketyapti yoshlarimiz borlar ulardan ham fikrlar eshitaylik marhamat orqaga mikrofonni taqdim etsangiz mana mahallada yoshlar bilan ishlaysiz to'g'rimi ularga aynan mana shunday mavzuda ham murojaatlar qilib ularga targ'ibot tashviqot tushuntirish ishlari olib boriladimi albatta hozirgi kunda mahalla yoshlari bilan ishlayotgan bo'lsak bu masala bo'yicha mahalla raisi hokim yordamchilari bilan ham hamkorligimizni yo'lga qo'yganmiz va yonimizda oddiy misol mini futbol maydonchamiz bor bolalar keladi mana shu yerda futbol o'ynaydi o'zidan qolgan chiqindilarni o'sha yerga tashlaydi suv ichishadi yoki bu nima yeyishadi va mana shu vaziyatda hamkorligimiz bor chiqib albatta o'sha yoshlarga xoh u maktab o'quvchisi bo'lsin xoh qayerdandir kelib o'ynayotgan bo'lsin biz shularga tushuntirish beramiz bu qilayotgan ishi noto'g'riligi ozgina yursa mana shu yerda chiqindi shaxobchasi borligi yo bo'lmasa urna qo'yib qo'yganmiz mana shu urnaga hammasini yig'ib qo'ysa ham oxirida bitta bola ko'tarib olib borib tashlaydi munosabat o'zgardimi munosabat o'zgardi hozirgi kunda har bitta yoshimiz keladi agar ungacha bo'lgan momentdagi turgan baklashkalar yo bo'lmasa chiqindilar bo'lsa birinchi navbatda o'sha narsani yig'ib tashlashadi olib borib tashlanadi va shundan so'ng ular o'yinini boshlaydi mana shu narsaga sekin sekinlik bilan ue yo'lga qo'yib xudo xohlasa mana shu bir ikki oy ichida уже mana shu narsani butkul bartaraf etish arafasida turibmiz albatta shu o'rinda studiyamizda aynan obodonlashtirish boshqarmasidan demak mutaxassisimiz borlar sadam aka aynan soha doirasida mana xodimlaringiz ham bu yerdalar ularga qanday sharoitlar yaratilyapti hammani ish vaqti bor lekin obodonlashtirish xodimlarida ish vaqti yo'q ular soat to'rtda kerak bo'lsa turadi hech kim ularni majburlamaydi soat to'rtda borib turasan oyligingdan kelsamiz unaqa gap bo'lmasa ham o'zlari vijdonan turib o'sha даже o'zlari ozlar, har bitta xodimni tushuncha borki xalqqa zararimiz yetmasin deydi kerak bo'lsa boya opamiz aytyapti uh, o'sha xalqlar uh, do'stligi saroyini oldida xijolat bo'lyapti aslida u hudud u opalarimizniki kerak bo'lsa opajon sizga yana bitta narsa aytaman haqqingizni talab qiling savdogar agar savdoda siz o'zi qo'ygan narxni qo'ymasdan siz yo olib ketib qolsangiz yoki kamroq narxi nars narx berib ketib qolsangiz savdogor sizni orqangizdan nimadir ish qiladi u hech qanaqa yomon so'z emas u hech qanaqa birovga yomonlashmas chaqishemas sizni ham kasbingiz shunaqa siz o'ziz tozaladingizmi o'ziz hududdi himoya qiling kerak bo'lsa o'sha odamlarni rasmga oling rasmga olingda o'sha hudud inspektorlariga olib borib ko'rsating shu odamlar shu şu, shunaqa shunaqa deb turib hudud inspektori chora ko'radi demak bularni vakolatlari <laughs> bormi ayta vakolatlari bor vakolatlari bor ba'zi joylarda shaxsiy <laughs> avtomobilim bo'lsa ham o'sha obodonlashtirish ishchilari bilan avtobuslarda yuraman eng yaxshi kasb egalari deb obodonlashtirish xodimlarini aytaman hammasi yaxshi zo'r odamlar yuz foiz zo'r odamlar aytyapmanku soat to'rtda hech kim turmaydi quyoshdan oldin chiqib atrofga zarar даjе mashinalarga probkani anavi qilmaylik deb turib kunduzi ish olib boradi yana bitta xalqdan e, so'ramoqchi bo'lgan narsam obodonlashtirish xodimlarini ba'zi bir e, pedagog opamiz ham aytdi buyoqda boshqalar ham fikr bildirdi to'ppa to'g'ri ota onadan boshlanadi baribir xuddi shunaqa holatlar bo'ldiki bu obodonlashtirish ishchilari ko'pchilik o'zlarini o'zlari himoyalamay qoladi ba'zi joylarda ko'rdim bola semechkasini tashayapti buyoqda supurayotganini ko'rib obodonlashtirishdagi onamiz aytyapti yo'q tashlama bu yerda desa yonidagi onasi gapiryapti agar bolam semichka chaqmasa sen oylik olmaysan deb xalq bilib olsin bu odamlarga tayangan omil emas bu obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tabiatni injiqligidan paydo bo'lgan barg tushishlari orqali ham shuni tozalab ham kunlari o'tadi yana bitta narsa agar uyda onamiz bo'lmasa uyimiz bir kunda qanaqa bo'ladi obodonlashtirish xodimlarini o'zimiz onamiz deb qaraymiz respublikada onamiz bir kun agar obodonlashtirish xodimlari bo'lmasin nima bo'lishini ko'ramiz yana bitta narsani aytaman boya maxsus transdagi akamiz aytdi o'zimiz ham o'zim ham obodonlashtirish bosh boshqarmasida ishlayman milliardlarga olamiz biz texnikani shunaqa milliard so'mlarga chetdan olib keladigan texnikalarimiz odam kuchichalik ish bajarolmaydi obodonlashtirish yo'nalishida inson omilini yo'qotish iloji yo'q siz har bitta ko'cha obyektlariga texnikani olib kirolmaysiz baribir <laughs> odam kuchi bo'ladi o'shaning uchun iltimos bo'ladi hammadan shu obodonlashtirish xodimlarini ishlarini hurmat qilsin texnika bilan ish bitira olmaymiz biz albatta o'zimizni hurmat qilsak muammolar ham kam bo'ladi va o'zimizdagi ana shu yomon odatlar bor insonlardagi xarakterida turli bir xatti harakatlarida kimdir o'sha ko'chaga sigaret qoldig'ini tashlashi mumkin kimdir boshqa chiqindilarni mana shunday yomon illatlarni yomon odatlardan voz kechish mumkinmi marhamat opajon e'tibor qarataman man umuman boshqa narsani gapirmoqchiman masalan katta yo'llarda avtomobil yo'llarida biz o'rta palasalarda beton to'siqlarda ishlashadi ishchilarimiz yo'l belgi qo'yamiz ikkita uchtatadan qimmat rusumli avtomobillarda urib belgilarimizni uchirib kerak bo'lsa ishchilarni ham oyoqlariga tegib to'g'rab qo'yamiz yana qiyshayib u qiyshaygandan keyin ish tugashi kerak olti soat besh soat ishlashimiz kerak hmm. qaytarib qo'yib qo'yamiz uni tuzatgunimizcha keyin bunisini kelguncha keyingi avtomobil kelib keyin bizni haqorat ham qilib ketadi ustidan bosib ham ketadi man shuni gapirmoqchiman keyin ertalab turib bekat supuramiz bekatga qo'yilgan o'tnalarga bilet uchun yengil axlatlar uchunu ko'chadan odamlar qimmat kiyim kiyib ketishadi juda yam tarbiyali juda ma'naviyatli odamlar mayli biz obodonlasharmiz juda unaqa madaniyatimiz ham nimasimiz ham ulug'emasdir lekin ularni kiyimlarini ko'rsangiz gapirish qimmat rusumli mashinani ko'rsangiz shundoq o'tlani ikkita qora paketga qora axlatni to'ldirib ketishadi demak kiyimlariga yurish turishiga nomunosib xatti harakatlar avtobusdan tushgan talaba bormi o'quvchi bormi yo'lovchi bormi qo'lidagi biletni pastga tashlaydi u osтановка butun yana musurga aylanadi ertalab mana bularga supurgan odam u ertalab supurmagan deb bo'lib turadi bu to'rda turib supurib ketdimi ular olti yettida ishqi tekshirib chiqqan odam aytadi nima uerni tozalamagansan например odam ozgina u masalan bular aytyoptilar специальный joyga tashlash kerak o'shani masalan kop katta xotinlar hozir yoshlar yoshlar man ko'raman masalan o'n ikki yildan beri ishlayman o'sha ayolnir ham taniyman necha marta tanbeh ham berganman unaqa qilmang даже yoshlar katta opajon desam nima man sandan so'rab tashaymanmi sanga xalaqit beryaptimi yo shu mana shuni odnaga tashagan mani axlatim mayli nechi marta o'zim bularni moshinalari avtodor moshina kelib ortib ketadi keyin izidan <imitation> baribir спицально to'ldirib ketadi nechi marta janjal ham bo'lgan dil ham bo'lgan odamni o'zida bo'lmasachi uni shakllantirish qiyin mana ota ona deyhyapti ota ona shundoq qizchasinimi o'g'lini shundoy yetaklab axlat tashlanada uyga olib borib o'zi ko'rsatsa keyingi safar bolada shakllanadi u bog'cha nima man manimcha bu narsa to'g'ri lekin oiladan ko'rsatib bersangiz <imitation> keyingi safar masalan biz o'zimiz shuni yetalab to'rt besh yosh qizimiz payti olib borganmiz yengil musor qiziqadi bolalar kichkina kamroq musori uni qo'liga berib o'zingiz og'irig'ini olib borib shuni ko'rsatsangiz keyingi safar boradi og'ir narsani berishadi masalan man o'zimiz ko'ramiz ko'chada o'n ikki soatlab ishlaymiz olib borginda to'kib kelgin deydi qanaqa qilishni o'rgatish kerak u olib bormaydi kuchi ham yetmaydi bolalar ham ota onalar ham qattiqqo'lmi bu tarbiyami tushunmayman axlat bormi padez bormi gazonni usti bormi hamma yoqda tashlalib keyin u nima bo'ladi uni yig'gan odam ham yarmini yi yig'adi qolgani ariqqa tushadi ariqqa tushgandan keyin suv oqizib yomg'ir yog'adimi suv oqva ariqlarni katta yo'lga olib chiqib ketadi oqava suvi keyin kimga qiyin xalqqa qiyin u avtomobil tirqish bo'ladi yarim beligacha suv bo'ladi bu nima bitta ish bitta ishga bog'liq odamlar o'zi uchun qiyin qiladi biz ham harakat qilamiz shunchalik toza lekin ozgina odamlarni o'zida bo'lsa harakat bo'lsa biz ham unga masalan yuz foiz harakat qilib shaharimizni yurtimizni ozod obodonligini tozaligini harakat qilamizda tozalashga jarima jarima dedikku odamlarimizni qachongacha jarima bilan tarbiyalaymiz yo qo'rqitamiz degan unqa immunitetni olib tashlashimiz kerakmi deb o'ylab qolaman ba'zida chunki yaponiyani ko'rsatuv boshidan beri misol qilib ko'rsatdingiz yaponiyada o'sha даже ko'chalarda tozalovchilar yo'q to'g'ri yaponiya toza hamma narsasi yaxshi yaponiya u ichki qonuni bo'yicha yaponiyada u bo'yicha shtraf yo'q Ozlarda odamlarda immunitet bor даже o'sha yaponiyani rossiyada bo'lgan jahon chempionatida chellenj bo'ldi yaponlar borib futboldan keyin o'tirgan o'rindiqlarini tozalab ketdi o'yinchilari kiyim xonani tozalab ketadi butun davlatlarda o'sha narsa chellenj bo'ldi ko'rsatib qo'yib nimaga hal yaponiyadan biza o'rnak olishimiz kerak shuni aytmoqchiman o'zimizda borku fikr doira aql idroq borku bizda ham go'zal odatlar bor go'zal an'analar bor qadriyatlar Mana bizni turli xil soha mutaxassislari o'tiribdida ikki 2019 o'n to'qqizinchi yil kovid boshlandi bizda shunaqa targ'ibotlar bo'ldi ko'chaga dedi. xalq chiqdimi ko'chaga ko'rdinglarmi agar biz birdamlikda hamma bitta yoqqadan bosh <coughs> chiqarib yaxshilab targ'ibot qilsak o'sha narsani agar o'sha axlat tashlayotganlar boshi bitta devorga tegsa mana bizada covidga <coughs> chalindi kasalni his <coughs> qildi ichidan ko'zi bilan ko'rdi ana undan keyin to'xtadi demak man maska taqishim kerak ekan demak men ko'chaga chiqishim kerak emas <coughs> ekan vaqtida <laughs> biz o'sha narsani qo'limizdan kelmaydi bizaga shart emas u davlatlarni misol qilish qo'shni davlatlarni misol qilish agar biz o'zbekistonni mana man degan liderlari bitta bo'lsa ana o'sha narsaga o'sha joyda stop degan bitta nuqtani qo'yib qo'yishadi pandemiya <laughs> o'zi <laughs> hammamizga <laughs> saboq bo'lishi kerak edi mana shu narsani mana ko'p jarayonlarda ko'ramiz eng namunali shu o'zbekistonni xalq artistlari bor ko'zga ko'ringan shoir yozuvchilarimiz bor mana oliy ma'lis qonunchilik palatamizdemak usulari haqida aytyapsiz aynan roliklar orqalida roliklar orqali kuchaytirishimiz kerak ekan o'shandagina inson o'zini mana shu ishlarni qilishni orqasidan buni oqibatda kasallikni kuchayishini bilsin. bu kasallikka olib boradi bu biz nafaqatgina bir insonlarni qadrini buzayotganimiz bir tomoni bo'lsa ikkinchi tomoni bu jamiyatimizda ekologiyani buzilishi orqasidan qancha qancha o'sha şey mikrob organizmga kirib keladigan turli yuqumli kasalliklarni sonini oshirib yuborishga ko'rsatkichini ko'paytirib yuborishgaham olib boryapti yana bir masala bor mana demak issiq paytlarda biz dam olish maskanlariga boramiz oilaviy do'st yorlar bilan va mana shunday holatlarda dam olish maskanlariga ham borib turli chiqindilarni tashlab kelamiz hatto cho'milish maskanlarida ham o'sha suv ostida demak turli mikroblar o'sha chiqindilarni ko'pligiga guvoh bo'lamiz hammasi albatta sog'likka zarar ona tarbiyasiz bolasini yonini olib ertaga o'zi o'sha ahvolga tushib qolishini bilmayapti nimaga qariyalar uyi yildan yilga ko'payib boryapti bugun ona farzandining jamiyatga bo'lgan tarbiyasiz usulini oqlayapti E, sizni kasbingizda yig'ishtirasiz deb kechirasiz ertaga shu ahvolga siz tushasiz chunki siz buni farzandingizni qalbiga jo qilyapsiz bu birinchi bo'lsa ikkinchi ommaviy madaniyatni shiddat bilan hayotimizga kirib kelishi ommaviy madaniyat nima seni haqqing bor huquqing bor meni yani kechirasiz sizni haqq huquqingiz bilan birgalikda o'zgani haq huquqini ham poymol qilmasligingiz kerak mana psixologiyada tomchilab singdirish usuli bor opalar judayam to'g'ri aytdi maktabgacha ta'lim muassasalarida maktabda oliy ta'limda tomchilab ya'ni o'sha roliklarimizni ko'paytirishimiz uh, bu kasb egalarini naqadar ulug' bir yuksak ishni işte amalga oshirayotganini farzandlarimizga uh, singdirishimiz kerak bo'ladi tomchilab mm -hmm. singdirish usuli deb yana bir marotaba takrorlayman bu farzandlarni xohlaydimi xohlamaydimi uchinchi marotaba bu organizmning xususiyati uchinchi marotaba biz o'zimizda saqlab qolamiz o'zimiz mm -hmm. bilmagan holatda saqlab qolamiz va o'zimiz bilmagan holatda bunga amal qilishni boshlaymiz shuni bir taklif dami ommaga yoyish kerak yana bir taklifim bor mana gaz qarzdorligi ko'payib ketgan xonadonlarni kamera bilan borib oldi ommaga ko'rsatdi bu televideniyada aylantirildi va nimaga erishildik o'sha yillar davomida amalga to'lab kelinmagan qarzlar to'landi shunday hashamatli xonadon lekin qarzdorligini ko'rsangiz palon palon million bo'lib ketyapti balkim shu usuldia ham bir joriy etgan bo'lamiz mm -hmm. maktabgacha ta'lim muassasalarida va bu ikkinchi usulmni ham joriy etsak menimcha mm -hmm. uh, kerakli natijaga erishamiz bu bilan nafaqatki millat yoki mamlakat tanozzulgi balki flora fauna, mana suv tanqisligi ommaviy axborot vositalarida o'qib qoldim 40 50 yillarga borib bizda suv suv tanqisligi bir yuksak darajaga birinchi darajaga ko'tarilarekan sharillab oqayotgan kranlarimizda bemalol o'tib ketyapmiz A bu bu mulkimiz-ku. ertaga xo'p biz o'tib ketarkanmiz farzandlarimiz nabaralarimiz ular ham foydalanish kerak bu jamiyatdagi bor boylikdan ular ham bahra olishi kerak Shularda ham bir biz kela o'sib keladigan avlodga biz ozgina boy berdik o'rta avlodni boy berdik ommaviy madaniyat ularni qamrab oldi lekin hozirgi avlodni boy bermaslik maqsadida mana shu uchta usuldan foydalanishdi demak kelajakka munosib yetkazish to'g'risida albatta <laughs> <da>, marhamat mana har <laughs> bittamiz o'tirganlardan yarmidan ko'pi moshina haydaydi moshinalar <laughs> yo'llarda <laughs> kamera bora kamerada fotoradarni oladida uyingizga olib keladi pochta orqali jarimani shundoq qilib bu qachongacha davom etadi bu masalan endi agar o'sha inson haydovchi shu jarimalar kelavergandan keyin cho'ntagidan pul ketavergandan keyin u o'sha narsani to'xtatadi qoidaga qarab yurishga harakat qiladi mm -hmm. bu ham mana xuddi shunday mana shu ko'chada o'zlari opalarimiz ishlab yuribdi mehnat qilyapti haqiqatdan ertalabdan turadi yuradi o'shalarni haqiqatdan kunni kun demaydi changni chang yutadi boyagi aytgandek suv sepib o'tib ketyapti mana haydovchilar hamda oddiy misol bularni o'sha shularga uh, shunday vakolat berish kerakki mana rasmlarga olib turib haqiqiy o'sha narsalarni o'sha yerda har bitta терриtoriyada milliy gvardiya yuradi qaramaydi man o'zim лично o'zim guvoh bo'lganman milliy gvardiya militsiya nima o'zimizni xodimlar ozim, ozim, ozim yuradi e'tibor bermaydi uni jarimaga chiroyli qilib tortish kerakki rasm bilan fakti bilan ana undan keyin to'laversin cho'ntagidan keyin sal tozalikka rioya qilishga harakat qiladi ungacha bo'lmaydi bu min mingta gapni gapirganimiz bilan mingta harakat qilib har narsalarni qilganimiz bilan bo'lmaydi u narsa shu o'rinda siz jarima to'g'risida ichida jarima demak samaradorlik bermasligi mumkin degan fikrlar bo'lyapti qarama qarshi fikrlar mavjud ishi emas bu bu ommani ishi xalqni ishi bo'lishi kerak jarima jarima deb turib jarimaga e'tibor berib qolmasligimiz kerak oiladan boshlash kerak har bitta misol uchun bizni ota onamiz e, yoshligimizda o'yinchoqlar sochib yuborsak qanchadir miqdorda tergardi buyerda yig'ib ketdimku shuncha bolam nima keragi bor deb anavi qilib gapirgandan keyin o'sha bola ham kerak bo'lsa bolani to'rt yoshda miyasi uncha muncha bolani odamni yoshidan yaxshi ishlaydi har bitta seasi sezadi ota onam shu ishni qilibdi onam shuncha tozalab ketibdi deb turib o'sha e'tiborsiz bo'lmagani uchun onasiga gaplaridan xulosa chiqarib tozalaydi u bolada уже immunitet paydo bo'ladi tozalikka qarash bo'ldi oiladan ketdi shu joyda o'sha boyagi aytgan jarima jarima jarimani ham qilish kerakdir mayli lekin baribir birinchi o'rinda oilaviy holatdan oiladan boshlash kerak jarima bilan hech narsani bularbor <laughs> olada buvilarimiz bor <laughs> oilada bu narsa bir biroz tartibga solingan yakka o'sha ota ona va farzanddan iborat bo'lgan oilalarda o'sha nasihat beradigan insoni yo'q oilalarda bu ko'proq kuzatilyapti xalq bilan ishlash juda qiyin to'g'ri ularga tushuntirish o'zi qiyin ularga bizaga mana murojaat qilishadi nimaga bizaga banklar qo'yilmayapti

nima uchun bizaga mashina kelmaydi Mashina kelsa ham yoqmaydi bak olib keltirsanglar ham yoqmaydi rutalar kelib ishlasa ham yoqmaydi a insonni o'zida bo'lmasa biz qanaqa qilib tushuntiraylik agar bomasa, farzat, yapta, mavzu, ota onada bo'lmasa farzand qo'shna ko'ra hozir bitta mavzu aylanyapti-da. o'sha mavzu mana o'sha aylanib aylanib yana o'sha ota onaga taqalyapti demak har bir mavzuni mohiyati oila ota ona ota ona o'zi tarbiya bermasa men tepada an uchinchi etaj turaman domda qarab o'tiraman yosh kelinlar kvartirantlar qilishadi lekin mana yashaydiganlar qilmaydi nimaga mana bu kvartirantlar kelgan qilmaydida biza qilishimiz kerak biz yoshimiz kottarib qoldi nechiga chiqding dedim endi mana o'ttiz beshga oltmishga chiqib ketibsanu qarayadi dedim nima a ibrat bo'lgin kelinjon keling mana bu yergana sandan nima ketadi o'sha narsani gapirolmaymiz a bir xil aytadi qilma qilma nima qilasan qilib qilma o'zi qilsin deydi ana o'zimizda ayb qidirishimiz kerak ko'chaga chiqaman o'qishga boraman repetitorga boraman har xil mansabdor shaxs hokim yoki bo'lmasam vazirlik kelib qolsa obodonlashtirishni o'sha ishlayotgan xodimlarni rag'batlantirish boshlanib qoladi qo'pol qilib aytganda voy sizlar yaxshisizlar sizlar yaxshisizlarga o'tib oladida lekin ular ketgandan keyin nima deydi ularga sallar tozalamagansanlar mana shunaqa mana shunaqa bo'ldi biz aybdormiz mehnatini faqatgina mansabdor shaxslar kelganidagina qadrlaydi mana bizani mana shunaqa xodimlarimiz bor shunaqa qilishyapti chiroyli kiyintirib qo'yadida lekin o'sha formasini ham vaqti vaqti bilan tekshirib yoki bo'lmasam holidan xabar olmaydi hammasini oilasi har xil bir xillar bor <laughs> o'zini o'sha tozalagani uchun ko'ngli to'lganidan chiqadi vatanim toza bo'lsin deb bir xillar bor <laughs> o'sha uyda o'tirganidan ishi yo'qligidan yoki bo'lmasam bir xillar majburligidan chiqadi u yosh tanlamaydi kimidir onasi kimidir opasi kimidir qizidir shu ishlayotgan ayollarimiz siz hozir borku rubdagilarni yomonlayapsizmi yo'q yomonlamayapman ha bularga teskari ketyapsiz yo'q bosim o'tkazishadi qaysidir rahbar tashkilotlar tashkilotlar bosim o'tkazadi singlim hozir noto'g'ri fikr bildirdingiz kechirasiz singlim yo'yo' noto'g'ri bizlarni har bitta hosilga kiyimimiz bor to'g'ri yuvilmay qolishi mumkin bir xillar ko'proq ishlab olib borib yuvmagan bo'lishi mumkin lekin bizani har faslga kiyimimiz bor и bizani unaqa zo'rlab <laughs> ishlatishmaydi voy opalar e yuringlar ey mana burni qilib olishimiz kerak deb yaxshi gapirib ishlatishadi endi bilmadim azizlar hurmatli ekspertlarimiz mutaxassislarimiz bilasizmi mana shu qizg'in nuqtada mavzuga yakun yasashga majburman albatta bu minbarda har kimning fikri o'zini shaxsiy qarashi biz bularni shaxsiy fikrlarga e'tiroz bildirmaymiz Sizning fikringiz ham o'zingizniki va biz mana shu mavzu doirasida yana qaytamiz albatta bizni tomosha qilayotgan tele tomoshabinlarimiz ham bu yerdagi fikrlarga to'laqonli qo'shilmaydi ularni ham o'zlarini qarashlari bor albatta ijtimoiy tarmoqlarda fikrlaringizni kutamiz va bugun muhim bo'lgan mavzu xususida suhbatlashdik ya'ni ozodalik ostonadan boshlanadi avvalambor ozodalik har birimizni ko'nglimizdan boshlanishi kerak va ko'ngildagi obodlik albatta faoliyatimizga ham ko'chadi bugungi tashrif uchun barcha mutaxassislarimizga ekspertlarimizga minnatdorlik bildiramiz yana keyingi dasturlarda minbar tosh ko'rishguncha omon bo'ling deymiz rahmat hammaga salomat bo'ling